assalomu alaykum hammaga onlayn biznes kanaliga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan birgalikda komentariyada so'ralgan bir sayt haqida video qilib bermoqchiman xo'p o'rtoqlar biz undan oldin o'zimizni mini konkursimizning g'olibini aniqlab olishimiz kerak bo'ladi xo'p o'rtoqlar mingtadan o'tdik rahmat hammaga o'rtoqlar man aytgandim mingtadan o'tganimizdan so'ng bitta katta konkurs o'tkazib yuboramiz degandim xo'p o'rtoqlar o'sha konkursni keyingi videomizda o'tkazamiz o'rtoqlar shartlari bizni youtube kanalimizga obuna bo'lishingiz kerak telegram kanalimizga obuna bo'lishingiz kerak va har bitta yangi chiqqan videomiz kommentariyasida o'z fikringizni yozib qoldirishingiz kerak bo'ladi biz aynan o'rtoqlar kommentariya orqali g'olibimizni aniqlaymiz ho'p o'rtoqlar keyingi videomizda g'olibimizga o'rtoqlar yuz rubl taqdim etamiz kim yutsa o'rtoqlar xo'p o'rtoqlar manda yana bitta fikr bor mana shu videomiz kommentariyasida o'rtoqlar shu yuz rublni o'rtoqlar ikkiga bo'lib ellik ellik rubldan o'rtoqlar ikkita obunachimizga tashlab bermoqchiman buni o'zlaring hal qilasizlar o'rtoqlar yoki ikkita odamga ellik rubldan yoki bitta odamga yuz rubl tashlab beramiz ho'p agar kim qanaqa fikrda bo'lsa o'rtoqlar komentariyaga yozib qoldirsin ho'p biz hozir mana bu videomizni g'olibini aniqlab olishimiz kerak bo'ladi mana shu videoni сорant qilamiz silкаsini ho'p random saytiga o'tib olamiz mana bu yerga videoni сылкаsini joylashtiramiz загрузить комментария ho'p o'rtoqlar bek bek uh, bekov nomli obunachimiz uh, g'olib bo'ldi agarda mana shu uh, obunachimiz bizni ko'rayotgan bo'lsa bizga telegram orqali murojaat qilishini so'rab qolardik o'z pul yutuqlarini payr hamyonlarga tashlab beramiz xo'p o'rtoqlar kimda kim kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsa hoziroq obuna uh, bo'lib qo'yishni so'rab qolardim obuna bo'lib qo'ygan bo'lsangiz o'rtoqlar unda biz videoimizni boshladik xo'p o'rtoqlar bugun sizlar bilan mana bu best money saytida birgalikda pul ishlab boramiz ho'p biz hozir o'zimizni profilimizga kirib olganmiz ro'yxatdan o'tish tushuntirib o'tirmayman o'rtoqlar ro'yxatdan o'tish juda ham oddiy o'zingizni emailingizni kiritasiz va niknam va ikkita parol kiritsangiz o'rtoqlar oddiygina ro'yxatdan o'tib olishingiz kerak bo'ladi xo'p qaranglar biz hozir o'rtoqlar saytdan ro'yxatdan o'tib bo'lganmiz ho'p o'rtoqlar bu sayt haqida manimcha ikki marta yo uch marta video qilganmiz birinchi videomizda o'rtoqlar pul kiritmagandik ataylab o'rtoqlar ikkinchi videomizda to'rt yuz ellik rubl kiritgan ho'p o'rtoqlar biz to'rt yuz ellik rubl kiritganmiz hozirda o'rtoqlar ikki baravar foydadamiz bir ming to'rt yuzi to'qson yetti rubl hozirda chiqarib olganmiz hozir bugungi videomizda xudo xo xohlasa mana shu pullarimizni ham chiqarib olishga harakat qilib ko'ramiz xo'p saytda o'rtoqlar biz qanday qilib pul ishlab borishimiz mumkin bo'ladi ho'p birinchi bo'limdan tanishib chiqamiz ho'p o'rtoqlar mana bu для pokupka xo hisobimizga qaranglar ancha ko'p pulimiz buni hozir qanday ko'paytirganimni aytib beraman sizlarga ho'p undan oldin qanday qilib pul ishlashni o'rganib olamiz kupit пи tugmasini ustiga bosamiz Xo'p, <gob>, saytda o'rtoqlar mana bunday qushlarni sotib olib oddiygina pul ishlab borishingiz mumkin bo'ladi bizda eng qimmat qushdan o'rtalar 6 dona bor keyingisida o'rtoqlar 5 dona undan keyingisi 13 dona aa, va yana 13 dona xo'p o'rtalar mana shunaqa oddiygina pul ishlab borishingiz mumkin oddiy qushlarni sotib olib Xo'p, keyingi bo'lim sklad yasis bo'limi bu bo'lim orqali o'rtalar mana shu qushlar ishlagan pullarni yig'ib olsanglar bo'ladi mana bu yerdagi собрать tugmasini bosib Xo'p, keyingi king, qiladigan ishimiz продажа yasis bo'limiga o'tib tuxumlarni sotishimiz kerak bo'ladi mana bu yerdagi prodat продать bossaylak boyagi yig'ib olgan tuxumlarimizni sotib yuboradi hop keyingi bo'lim abmen bo'limi bu bo'lim orqali o'rtoqlar mana bu na vivid hisobdan для pokupka hisobga pul o'tkazsa bo'ladi ho'p keyingi bo'lim bonus bo'limi bu bonus bo'limi orqali biz a, har yigirma to'rt soatda bonus olib tursaklar bo'ladi т bonusni bosamiz bizga qirq yetti серебро hozirda e, tashlab berildi minimum o'rtalar o'n серебро maksimum yuz сереброgacha beradi ho'p o'rtoqlar mana bu igra va mana bu birja серебро bo'limlarini video oxirida tushuntirib o'taman ho'p vash реферал bo'limi bu bo'lim orqali o'rtoqlar o'zlaringizni do'stlaringizni ham taklif qilib saytda pul ushlab borsangiz bo'ladi xo'p o'rtoqlar qaranglar для pokupka hisobimizda besh yuz sakson sakkiz ming сереброmiz mavjud xo'p o'rtoqlar bunaqa hisobga qanday ko'tarildim o'zi o'rtoqlar sakson mingmi shunaqa serebro bor edi o'rtoqlar ozroq mana bu игra o'yinni o'ynab mana shunaqa yaxshigina summaga chiqib oldim ho'p o'rtoqlar keyingi bo'lim birja serebro bo'limi bu bo'lim orqali o'rtoqlar mana ko'rib turganingizdek biz to'rt yuz ellik rubl sarmoya qilganmiz va hozirda o'rtoqlar ikki barobar foydada yuribmiz xo'p o'rtoqlar bu bo'limda nima qilamiz ko'pchilik savol beradi mana shunaqa saytlarda qanday qilib ko'proq stabil daromadga chiqsam bo'ladi deb so'rashadi mandan ho'p o'rtoqlar bitta yo'li bor u o'rtoqlar mana shu birja сереброni ochib nima deydi ochib olish kerak bo'ladi va ko'proq sarmoya qilish kerak bo'ladi yana bir marta eslatib o'taman o'rtoqlar bunaqa saytlarda ishlash majburiy emas xohlasangiz ishlang xohlasangiz ishlamang o'rtoqlar hech kim sizni majburlamaydi hammani o'zini qo'lida o'rtoqlar ho'p o'rtoqlar bu bo'limga besh ming rubl sarmoya qilganimizdan so'ng bu bo'limni bizga ochib beradi bu bo'lim nima qilib beradi o'rtoqla ho'p o'rtoqlar masalan siz saytga uch yuz rubl sarmoya qildingiz plyusdi o'rtoqlar ikki yuz ellik rublni chiqarib oldingiz ya'ni o'ttiz foizi saytni o'zida qolib ketdi o'sha o'ttiz foizini chiqarib olish uchun ham o'rtoqlar mana shu birja birja seребро bo'limini ochish kerak bo'ladi sizda kesh point tugagan bo'ladi o'rtoqlar o'sha kesh pointni obmen qilish uchun mana shu ni birja bizga kerak bo'ladi ya'ni o'rtoqlar mana yani so so bu dly pokupka hisobdan dlya вivodga mana shu orqali pul o'tkazsanglar bo'ladi ya'ni kesh point sotib olsanglar bo'ladi mana shu bo'lim orqali bu bo'lim juda ham oson o'rtalar ochganlar bilsa kerak xo'p keyingi bo'lim пополнение баланс bo'limi bu bo'lim orqali o'rtalar saytga pul kiritib eng qimmat qushlarni sotib olsanglar bo'ladi o'rtalar mana bu yerda aksiya ketyapti bu yaqinda ochildi o'rtalar aksiya xo'p qaranglar o'rtalar ming rubl sarmoya qiladigan bo'lsak bizga ikki yuz foizgacha pulimizni ko'paytirib beradi va подарка beradi o'rtoqlar mana unaqa qushlardan xo'p agarda o'n ming rubl sarmoya qiladigan bo'lsak bizni pullarimizni besh yuz foizgacha ko'paytirib beradi va bunga ham подarka beradi o'rtoqlar mana bu yerga summani kiritasiz va mana bu yerda xohlagan krirta valyutadan xohlagan kartadan o'rtoqlar sarmoya qilsangiz bo'ladi eng qulay o'rtoqlar sizlar uchun payr hisoblanadi chunki o'rtoqlar payr hamma uchun qulay o'rtoqlar ho'p keyingi bo'lim zakazat и платить bo'limi bu bo'lim orqali o'rtoqlar ishlagan pullarimizni piyer hamyonlarimizga chiqarib bu hozir yumaniga kiviga yoki pierga chiqarib olishimiz kerak bo'ladi biz hozir pierga chiqarib olamiz mana bu yerga o'rtoqlar pier hamyoniz yozib olishimiz kerak bo'ladi hop piyer hamyonimizni yoib olamiz mana bu yerga o'rtoqlar qancha chiqarib olmoqchi bo'lgan summamizni yozib qoldirishimiz kerak bo'ladi biz hozir o'rtoqlar saytdan olti ming ikki yuz monet chiqarib olishimiz kerak ekan mana bu yerga olti ming ikki yuz yozib olamiz hop olti ming ikki yuz va mana bu yerdagi заказать tugmasini bosib qoldirishimiz kerak bo'ladi o'rtoqlar bizdan komissiya nol butun to'qson besh foiz komissiya oladi undan oldin o'rtoqlar pa o'tamiz necha rubl borligini ko'rib olamiz ho'p hozir hisobimizda o'rtolar ikki yuz oltmish to'qqiz rublimiz bor ekan saytga qaytamiz va mana bu yerdagi zakazat tugmasini ustiga bosib qoldirishimiz kerak bo'ladi ho'p o'rtoqlar vipl успешно обработка o'rtoqlar bizni pullarimiz chiqarilishga qo'yildi o'rtalar sayt uzog'i ikki minut yo bir minutda tu pullaimizni to'lab beradi kein o'rtalar hozir soatimiz o'n ikkiyu o'ttizni ko'rsatmoqda qani nechchi minutda sayt pullarimizni to'lab berar ekan ho'p o'rtalar oradan uch minut vaqt o'tmoqda va bizni pullarimiz ko'rib turganingizdek atmen berdi sayt ho'p o'rtalar hozir mana shu so'zlarni tarjima qilib ko'ramiz ho'p man hozir translatga tashlab qo'ydim ko'rib turganingizdek o'rtalar o'zi asosan playt zombi mani money board saytlarda ishlab boraman hozir mana bu kirib olamiz выплата отмени o'rtoqlar to'lov bekor qilindi bu yo'nalish bo'yicha zaxira yo'q pul olish uchun boshqa to'lov tizimidan foydalaning ho'p o'rtoqlar bu nima degani ya'ni saytning payr hamyonida puli qolmagan o'shaning uchun hozir boshqa hamyonga chiqarib oling deyapti de. lekin yuz no, foiz sayt to'laydi o'rtoqlar hozir sizlarga ko'rsataman saytga kirib olamiz ho'p o'rtoqlar bundan oldingi a, video qilmadim mana bu yerda выуспено uspeshno o'rtoqlar sakkiz 883 rubl chiqarib olgan mana o'rtalar 100% paa yetib kelgan hozir ko'rsataman o'shani ham ho'p o'rtalar mana mana shunda yetib kelgan mana ho'p o'rtalar mana mone bord say bizni pullarimizni to'lab bergan sayt ho'p o'rtalar sayt 100% pul to'laydi manimcha 4 marta yo 5 marta pul chiqarganman ho'p o'rtoqlar bu saytda pul ishlash tushunarli bo'lsa saytga sarmoya qilish chiqarish hammasi tushunarli bo'lsa o'rtoqlar man ssilkasini opsiyada va kommentariyada qoldiraman bemalol bu saytga o'tib pul ishlab borishingiz mumkin ho'p o'rtolar bugungi videomiz mana shulardan iborat edi video sizga yoqgan bo'lsa videoga like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang